Uchaman! Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе. Assalomu alaykum hammaga. Bizga yangi tovarlarimiz keldi, xudo xohlasa. Kichkina обзор qilib beramiz. O'zimiz доставка qilib beramiz, xudo xohlasa. Marketimizda. Так, tovarlarimiz bilan tanishtirib ketamiz, xudo xohlasa. Men uchaman! Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе. Yangi tovarlarimizdan Lattafadan oq цвет keldi. Yo'q qolgandi. Undan keyin Jo Malondan bu zakazimiz. Yetkazib beramiz, доставка qilib. Undan keyingisi nega do'stlarimiz tugab qolgandi. Nega do'stlarni zapasi bilan olib qo'yapti. Keyin nollarimiz ham tugab qolgandi. Yangi kelgan nima atirlarimizdan gabi keldi. Yetkazib beramiz o'zimiz marketimizda va bu Lavernadan kecha reklama qilganlarimiz yangilari keldi. Uchisi oqi, qizili, uch xili bor bundan. Подписаться bo'lganlarga, xudo xohlasa, yaxshi aksiyalar beramiz. O'zimiz ham доставка qilib beramiz.